Ahmad Boyning necha milliard qarzi bor? MIB ushbu summani oshkor qiladi. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Sizlar bilan Rustam Obidovich. Do'stlar, Ahmad Boyning necha milliard qarzi bor? MIB ushbu summani oshkor qildi. Firibgarlik, noqonuniy moliyaviy piramida tashkil etish va boshqa jinoyatlarda aybdor deb topilib, Ahmadjon Tursunboyevdan jabr ko'rgan fuqarolar soni va ularga yetkazilgan zarar miqdoriga aniqlik kiritildi. Xabarus muxbirining xabar berishicha, bu haqda bugun 17 dekabr Axborot va ommaviy kommunikatsiya agentligida bo'lib o'tgan tadbirda Majburiy ijro byurosi Toshkent viloyat boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Bekzod Minglev ma'lum qildi. Unga ko'ra, Ahmadjon Tursunboyev boshqalarning jinoyatlarga oid kelib tushgan ijro hujjatlariga ko'ra, Ahmadboy ishi doirasida 11710 nafar fuqaro jabrlanuvchi deb e'tirof etilgan. Yetkazilgan zararlar miqdori esa 386 milliard so'mdan ko'proqni tashkil qiladi. Ayni paytda mahkumga tegishli bo'lgan 29 ta ko'chmas mulk, 8 ta avtomobil xatlanib, ularni auksionda sotish ish olib borilmoqda. Bundan tashqari, dastlabki tergov davrida olib qo'yilgan pul mablag'lari ham mavjud. Alohida qayd etildiki, dastlabki tergovda olib qo'yilgan pul mablag'lari MIB hisob raqamiga o'tkazilish va mulklar sotilishi hamon zararlarni qoplash boshlanadi. Jabrlanuvchilarning ro'yxati shakllantirilgan dastur yaratilgan bo'lib, kimning qancha haqqi borligidan kelib chiqqan holda proporsional taqsimlab boriladi. Bundan anglashiladiki, pul mablag'lari jabrlanuvchilarning plastik kartalarga o'tkazib beriladi. Plastik kartaga ega bo'lmagan jabrlanuvchilar nomiga esa MIB tashabbusi bilan tegishli bank muassasasidan shunday to'lov vositasi tekinga ochib berilmoqda. Xatlangan mulklar va dastlabki tergov jarayonida olib qo'yilgan pul miqdori zararlarni qoplashga yetadimi? Bu savol hamon muallaq turibdi. Ahmadboy Rahmatboy. Tochka. Ahmad Shahmat, Emin Ahmad. Ahmad Shahmat, so'nga Emin Ahmad. Madvoni Rahmatinlar. Aytgancha, kanalga obuna bo'lmagan bo'lsang, hamma noq obuna bo'ling va kelgusi video roliklarda ko'rishguncha azizlar.